Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz. Ana sizga xush xabar. Rubl kursi yana ko'tarilmoqda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 12 yanvar kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 2 so'mga arzonlab 12416 so'mni tashkil qildi. Bunda ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,241,600 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 17 so'mga qimmatlab 13612 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,361,290 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi yana ko'tarilishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 139 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 139770 so'mga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish xususlarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.